Assalomu alaykum hamyurtlar. Hammalaring yaxshimisizlar, charchamasdan. Shu uzum ko'chatga ishqiboz bo'lganlarga mana uzum ko'chatlarimiz bor. 1 yillik. Nihoyatda holati yaxshi avatar uzum ko'chatlari, ya'ni zamonaviy navlar. Undan tashqari manikyur fingerimiz bor, turkman go'zal uzumlarimiz bor, Lamborghini uzumlarimiz bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar kerak bo'ladigan bo'lsa, 1 yillik ko'chatlari, kaltaklarning novdalari bor sotuvda. Bu mana bularimiz mana o'sha avatarning onalik daraxtlari. Shundan mana olamiz qalamchalarni. Mana shular onalik daraxtlarimiz. Mana Xudo xolasa bu yoqda mana Lamborghini daraxtlari ham bor. Onalik daraxtlari. Shulardan mana kaltaklarni olib yetishtiramiz. Murojaat qilaverasizlar qalamchasi и ko'chatlariga. Xudo xolasa nasib bo'lsa bir 10-15 turda atrofida shu kunda ko'chatlarimiz bor. Zamonaviy navlarda и mahalliy nav uzumlarimizda. Mana qalamchalarimiz hozir o'sha zamonaviy navlarda ildizlatish uchun kuzga Xudo xolasa ko'chat bo'ladi, tayyorlanib. Ildizlatish uchun mana o'sha dorili suvlarimizga qo'yyapmiz. Nasib bo'lsa bularni chappa qilib ko'mamiz. Bir oyda aprelda tayyor yerga ekaveradigan ko'chatlar bo'lib qoladi bular.